Seni halok qilguncha kutishimiz kerakmi? Yo'q, unaqa demoqchi emasman. Shunaqa shirin ovqatni qilishing uchun faqat yuragim changalashishi kerak ekanda. Ay yo'q, nima deyapsiz? Siz sog'-salomat bo'lsangiz bo'ldi. Sizga dunyodagi eng shirin ovqatlarni tayyorlab beraman. Nima bo'ldi? Nima yangilik? Menimcha bu ish juda ham mushkul. Menga qara. Hurmati, jim turibman. Dada, iltimos o'zingizni O'zingizni yoqamga yaqinlashtirmang. Sabr. Shu atrofda turadi. Biror xavf sezsa, unga qo'ng'iroq qilasan. Sizlarga nimadir yomonlik qildimmi? Yo'q, bolam, hammasi yaxshi. Odam ko'p ekanmi? Sizni kuzatayotganimga biror isbotingiz bormi? Nimalarni orzu qilgandingiz, nimalarga erishdingiz? Odam adasharganda. Boya Farhodni itini ushlab ketishgandi. Ikki og'iz ko'rsatma berishingiz kerak. Mashina bilan borib turaman o'zim. Aha, xo'p bo'ladi. Xo'p. Nima siz meni aldaganmidingiz? Haydang mashinani. Haydang! To'xtang! Zarurat bo'lmasa, men sizga uyni soting demasdim-ku. Ko'chada qolyapsanmi yoki ishxonaning yo'qmi? Bu qizni boshiga tushmagan ko'rgili qolmadi. Keling, xo'jayin. Qani og'zini yetchi. Ye, shef. Yechver. Holdan toyganligi ko'rinib turibdi. Menimcha, dotvoy solishga ham holi yo'q. Xo'p. Xo'sh, Zubayda, sovuq xonada o'tirib, tavbenga tayandingmi? Agar xohlasang, suhbatlashib ko'ramiz. Agar shartlarimga ko'nsang, seni ozod qilamiz. Aksi bo'lsa, unda shu yerda, zaxxonada o'tiraverasan. Baribir foydasi yo'q. Menga shu yer ham bo'laveradi. O, qiz, esingni yig'ib ol. Bu yerda o'lib ketasan. Menimcha ota-onang ham senga menteka qayg'urmagan bo'lsa kerak. Roziman deb bo'ldi, hammasi tugaydi. Bu ishinglar hazilakam ish emas. O'zinglarni boshinglarni o'zinglar yedinglar. Amakim meni baribir topadi. Topgan kunlari sizlarni qamoqqa ravona qiladi. Eshityapsizmi? Qamoqda chirib o'lib ketasiz. Baxti, namuncha buni gaplari sovuq. Mana bunaqangi zax uyda yotaverib, gaplari ham sovuq bo'lib ketibdi. Og'zini yop, ketdik. Yur. Alo. Qizim, nima bo'ldi? Nega uydan ketib qolding? Dadajon, men sizlarga yuk bo'lolmayman. Bu nima deganing? Biz sen bilan kelishdik-ku. Odamlarning gapiga tupur.
Muhimi seni sog'lig'ing, qizim. Sen sog' va omon bo'lsang, onang bilan bizni ko'nglimiz to'q bo'ladi. Hozir meni ham, onangni ham hayolida faqat sensan, qizim. Yana tug'ilajak farzanding. Ikkalalaringni o'ylash bilan ovoramiz. Iltimos qizim, qaysarlik qilma. Dadajon, kerak emas. Qo'ying. Mayli, mayli. Ehtiyot qil o'zingni. Alo. Eshitaman. Kuyov, siz bilan ko'rishib, gaplashib olsak degandim. Bilasizmi, shu kunlarda juda ham vaqtim yo'q. Maylimi, 2-3 kundan keyin ko'rishsak? Yo'q. Hozir bir-birimizdan gina saqlashni vaqti emas. Ginani men emas, siz saqlayapsiz. Bugun tushda vaqt toping. Ko'rishib gaplashmasak bo'lmaydi. Tushundingizmi? Siz nima buyruq beryapsizmi? Xullas, siz bilan tortishkim yo'q. Siz bilan uyda ko'rishamiz. Bo'pti. Quloq qoldingmi? Ey qiz. Quloqsanmi? Ey qiz. Hey! Hey! Tur ey! Quloqsanmi? Jimursan. Xo'jay, Nima gap, tinchlikmi? ana qiz hushdan ketib qopti. O'lib qolmabdimi ish qilib? Yo'q, bilmadim shuni. Bor, ichkariga kir. Qizni olib chiq, issiqroq xonaga olib bor. Balki tez yordam chaqirarman. Balki ichki ishlarni ham chaqirarsan birgalikda. Galvars, bor tez. To'nka. Hozir boraman. Haqiqiy ofati jonni o'zi. Maftuna! Siz? Tasodifan. Bu yerlarda nima qilib yuribsiz? Ishga ketayotgandim. Ha, shunaqa yayovmi? Ha, yayov. Unchalik uzoq emas. O'zingiz bu yerda nima qilib yuribsiz? Ha, mana bu restoranning orqasida notarius bor edi. Ish bilan kelgandim. Ha, shunaqami? Ha. Mayli, yo'lingizdan qoldirmay. Yo'q, nimaga? Qadrdon, mehribon qo'shnimni yayov yurishiga qo'yamanmi? Qani yuring, o'zim olib borib qo'yaman. Ishingizni bitirmaysizmi? Avval iltifot, keyin ish. Qani, yuring. Mayli. Yuring.
Marhamat. Kim bo'ldi kina? Chiqib, chiqishlardan mas'ulkan. Bu qizni topib olishdan bo'ladi. Kim u? Men Lobarman. Lobardismi? Farhod akamni chaqirib yuboring. Uyda yo'li. Siz kimsiz? Darvozani ocha olasizmi? Yo'q, ocha olmayman, uzr. Voy. Xotin kishini tushunsa bo'ladi. Begonaga eshik ochmaydi. Siz erkak kishisiz-ku, oching. Bu ham meni uyim. Farhod kam kesildi. Kutib turing, iltimos. O'z uyimga kirishim uchun hali kutib o'tirishim kerakmi? Uzr, shunaqa holatdamiz. Ha, nimaga? Voy. Cho'chitib yubordingiz. Bor ekansiz-ku. Uyda kim? Nimaga eshikni ochmaydi? Qanday shamol uchirdi biz tomonlarga? Sizga savol berdim. Uyda kim? Baxti, eshikni och. Yur, ichkarida gaplashamiz. Sizmidingiz? Eshik ochmagan? Ha, men. Qo'rqdingizmi? Nimadan qo'rqaman? Men buyurganman. Shuning uchun ochmagan. Ha. O'yim juda ham o'zgarib ketibdi. Uyim? Bu gapingga qaraganda qaytadigan ko'rinasan-a? Bo'pti. Yur, ichkarida gaplashamiz. Alo, eshitaman o'rtoq mayor. Ha, men o'sha ish bilan yuribman. Ha, izini topgandayman. Rozmetov Farhod. Muqaddam sudlangan. Bir necha bor, ha. Uni uzoq qarindoshi. To'g'rirog'i Zubaydani kennoyisini ukasi bo'ladi. Menimcha mol-mulk sababli. Ha, menga order kerak. Iltimos sizdan tezroq shu ishni hal qilib bersangiz. Bo'lmasa kech bo'lishi mumkin. U iziga tushganimizni bildi. Jinnalik qilib har baloni boshlab qo'ymasa bo'ldi. Xo'p, sog' bo'ling. Seni bunchalikka boradi deb o'ylamagandim. Essiz. Bo'lmaganda sendan yaxshi do'st chiqarmadi.
Rostdan ham seni hurmat qilardim. Hech o'ylamagandim hazilkash quvnoq insonni qo'lidan mana bunday ishlar keladi deb. Balki rostdan aybdor emasdirsan. Mayli. Order olay, keyin hammasi oydinlashadi. Kelishimi boisi ukam ikkalamiz kelisha olmay qoldik. Meni uyga sig'dirmayapti. Balkim bolamiz bo'lganda ukam oldida izza bo'lib, sig'inti bo'lib yurmasdim. Farzandli bo'lsak, balkim siz ham meni qadrlarmidingiz? Ko'p oshirma. Sen meni juda yaxshi bilasan. Seni sevib uylangandim. Hech qachon senga bola tug'ib ber deb ta'na qilmaganman. Aksincha sen o'zing sabrsizlik qilib, bo'lar bo'lmasga janjal ko'tararding. Mayli, bo'lar ish bo'ldi. Men ham ta'zirimni yedim. Meni kechira olasizmi? Men o'ylab ko'rishim kerak. Demak, yo'q-a? Ana, ko'rdingmi? Yana sabrsizlik qilyapsan. Men o'ylab ko'rishim kerak dedim. Hali yo'q deganim yo'q. Bu men uchun yo'q degandek tuyuldi. Juda ham asabimni o'ynading-da. Mayli, ko'ndirding. Qaytishing mumkin, bo'ldimi? Men ham o'ylab ko'rishim kerak. Tag'in sen nimani o'ylab ko'rasan? Men ham qaytmasligimni o'ylab ko'rishim kerak. Nima? Meni jinni qilishma maqsading? Ha? Unda bilganingni qil. Men hozir nima qilyapsan ishing tagida? Gap o'ylayapsanmi? Yo'q, xo'jay. Muammo bor. Qanaqa muammo yana? Anu Ismoilov yotibdi. Bu turishda o'l qoladi. Qani yurchi? Ha. Opa, akam baribir bizni tushunmaydilar. Shuncha harakat qildim, baribir foydasi bo'lmadi. Endi boshqa yo'l tutmasak bo'lmaydi. Aniq bilaman. Rustam unaqa emas. Uni xotini yo'ldan uryapti. Ha, aniq bu xotinning ishi. Buni sizdan oldin bilgandim. Lekin nima qila olamiz? Shuning uchun sizga aytayapman, jiddiy yo'l tutaylik deb. To'g'risini aytsam, singlim, boshqa muammo bor. Xohlaymizmi, yo'qmi? Qonun biz tomonda. Bittagina choramiz bor. U ham bo'lsa, onamni ko'ndirish. Rustam, onam nima desa o'shani qiladi. Yo'q, opa. Onam oldidan o'tish kerak bo'lsa, men bora olmayman. Quruq gap eshitganimiz qoladi. Ko'rasiz, sizni borishingiz bilan ham urushib beradi. Shuning uchun men bormayman. Lekin sen onamni suyukli qizisan-ku, sen borsang bo'lmaydimi? Yo'q, bora olmayman. Boshqa choramiz yo'qmi? Nahot o'z haqqimizni boshqa yo'l bilan talab qila olmaymizmi? Boshqa yo'li bordir, o'ylang, opa. O'ylayapman, boshim qotib ketdi to'g'risi. Kamiga erim ham bu ishdan qayt deyapti. Aralashma deyapti. Nima kerak senga shu hovli deydi.
Meni erim aksincha. Sotsanglar zo'r bo'ladi. Kam ko'stimiz yopilardi deyapti. Mayli, bo'lmasa unda yana gaplashamiz. Yaxshilab o'ylab, keyin ish tutamiz. Tushundingmi? Tushundim, oppa. Vaziyat jiddiy-ku. Nima qilamiz endi? Bilmasam. Shifokor chaqirmasa o'l qolishi mumkin, shef. Endi nima qilamiz? Shoshma. Keyin hamshira. Zo'ru, chaqirib kelaymi? Chaqirishga-ku chaqiramiz. Lekin keniyinga buni kim deb tanishtiramiz? Biror bitta boqini topib beramiz. Tezroq chaqirmasa, kech bo'ladi lekin. Ha, bo'pti, bor chaqirib kel. Bo'l tez. Ahvoli og'ir-ku. Ishqilib qo'shib qo'yaman deb ko'z chiqarib qo'ymasam bo'ldi. Nima bo'lyapti? Tinchlikmi? Kim bu qiz? Mana buni xotini kim bo'lardi? Xotini bo'lsa, siz nima qilyapsiz oldida? Xotin hadeb ko'p savol beravermagin. Odam o'laman deyapti. Undan ko'rasi qara, yordam ber. Tez yordam chaqirmadinglarmi? Telefon qildik. Bugun ish kuni emas ekan. Qo'ysangiz-chi bunaqa gaplarni qayerdan oldingiz? Bo'pti, endi ko'p savol beravermagin. Odam o'laman deyapti. Qara tez, bo'l. Qara. Isitmasi juda ham baland. Yo'q-e. Qaysi ahmoq ko'rpalarga o'rab tashadi? Kim bo'lardi? Mana bu-de. Tez xonani shamollatib, bir kosa suv olib keling. Xo'p. Voy. Farhod aka, siz nima qilib turibsiz? Birov xotinni tomosha qilib o'tiribsizmi? Keting bu yerdan. Xo'p, bo'ldi. Xo'p, chiqyapman. Assalomu alaykum. 20 ming Dehqon bozorga. O'tiring, o'tiring. Amaki, menga plyus kerak emas. Meni tanimadingiz shekilli. Yo'q, tanimadim. Men Zilolani kursdoshiman. Ha, shunaqami? Ha, shunaqa. Ha, yaxshi, yaxshi. Zilola yaxshi yuribdimi? Yaxshi, shukr. Bu Zilolani Bobur akasiga turmushga chiqibdi deb eshitdim. Ha, shunaqa. Bolali bo'ldimi? Endi. Endi deysizmi? Ha, endi. U homilador. Nega bu haqda menga indamadi? Nimadir dedingmi, ukam? Yo'q, hech narsa demadim. Hayda unda. Men shoshayotgandim. Xo'p.
Nima bo'ldi? Hozir ancha yaxshi. Rahmat senga. Baxti, aytdim-u senga hammasi yaxshi bo'ladi deb. Ha, aytgan edingiz. Endi rostini ayting. Kim bu qiz? Aytdim-ku, Baxtining xotini deb. Bu cho'pchaklarni boshqasiga aytasiz. U qiz buningizga umuman qayrilib ham qaramaydi. Turqi sog'ligini qarang. Nima deganingiz bu ekan, Baxti, faqat menga shunaqa ko'rinsammi deb o'yladim. Kulmang, sizga jiddiy gapiryapman. Agar aytmasangiz, hozir o'ziga kelganda hammasini so'rab olaman. Nima? O'ziga keladimi? Ha, o'ziga kelib qoladi hozir. Baxti, bor oldiga. Ko'z quloq bo'l. Tez bo'l. Nimaga? Nimaga ko'z quloq bo'lish kerak? Kim u qiz? Mayli. Men senga hammasini bafurja tushuntirib beraman. Katta rahmat sizga. Hech qisi yo'q. Arzimaydi. Agar ishingiz rostdan ham notariusda bo'lsa, mana bu binoda yaxshi notarius bor. Ha, yo'q. O'zim har doim boradigan notariusga borganim yaxshiroq. Qiziq. Meni opam ancha yildan beri siz aytgan binoda yashaydi. O'zim ham opamning uyiga borganimda bino oldidan ko'p marta o'tganman. Biroq biror marta ham notariusga ko'zim tushmagan ekan. Ya yo'q. Bor edi shekilli o'sha yerda notarius. Qo'shsiz-chi. Nega aldaysiz? Siz rostdan meni yo'limni poylab yuribsizmi? Ha, shunday. Nimaga? Nimaga bunaqa qilayotganimni allaqachon payqab bo'lgansiz. Nima? Siz meni sevib qoldingizmi? Ha. Shunaqa. Juda ham sevib qoldim. Xuddi bilasizmi, sizsiz yasha olmaydigandayman. Demak, umid qilsam bo'lar ekan. Hoy. Ana u kishi sizni kuyovingiz emasmi? Qani? Qani? Hech telefonimni unutib qoldirmasdim. Birinchi marta shunaqa bo'lishi. Hayajonlandingizmi? Nimaga? Aytgan gaplarimdan. Iflos. Amaki. Yomonmonaga bormaylik. Balki hamkasbdir. Hamkasbi bilan shunaqa gaplashib turadimi? Qara bularni. Men aytdim qo'ydim-da. Hali shoshmay tursin bu. Mayli, ko'rishguncha. Xo'p, mayli. Ha, chiroyli ekanmi? Siz meni ortimdan poylab yuribsizmi? Qizim qadrsiz bo'lishiga shu juvon sababchimi? Kuppa kunduz kuni shu gapingizdan uyalmaysizmi? Sochingizga oq, nuroniysiz. Yoshingiz bir joyga borib qolgan bo'lsa, ko'rmay, bilmay turib har bolani vaysayverasizmi? Bilmaysiz-ku, balki jiyanimdir, balki hamkasbimdir. Men sizni ortingizdan kuzatib yurganim yo'q. Bozorga kelayotgandim. Tushunarli.
Xo'sh, men bilan ko'rishib, bu narsani gaplashmoqchimidingiz? Bu yer bizga noqulay. Vaqt topib, uyga o'ting. Gaplashamiz. Assalomu alaykum. Sen bu yerda nima qilyapsan? Salim akani olib kelgandim. Shunaqa degan, Keyin sizga ko'zimiz tushib qoldi. rosa suyungandursan, ha? Nega suyunaman? Bir paytlar Zilolani sevganingni yaxshi bilaman. Yaxshi, bilgan bo'lsangiz. Omon bo'l. Bo'pti. Zilolani xafa qilmang. Ey bola. Meni nafsoniyatimga tegma. Xafa qilib qo'yishi mumkin. Kira qol. Kechga qoldik, doktor nima dedi? Nima dedi? Ayta qol. Siz yaqinda farzandli bo'lar ekansiz. Eshityapsizmi? Biz yaqinda farzandli bo'lamiz. Haligacha ham ishongim kelmayapti, dadasi. Shu kunlarga yetkazganiga Allohimga shukr. Rustam aka, men homiladorman. Siz ota bo'lasiz, bilasizmi shuni? Mayli, bo'ldi, yig'lama. Bu xush xabar-ku. To'g'risini aytsam, men ham quloqlarimga ishonmayapman. Ota bo'laman-a? Nahotki men ota bo'lsam. Ey Allohim, o'zingga shukr. Sabrimizni mukofotini oladigan bo'ldik-a? Voy. Boringga shukr, onasi. Boringga shukr. Endi kiyimlarni almashtir. Hammasini o'zim qilaman. Ovqatlarni ham o'zim qilaman. Zo'r bir ovqat qilib beraman. Siz ovqat pishirasizmi, dadasi? Ishongim kelmayapti. Sabr qil. Ko'rasan, shunaqa mazali taom pishirib beriki, bir umr mazasi og'zingdan ketmaydi. Qani yura qol. O'zing maza qilasan, yura qol. Shunaqa ovqat pishirib beriki, O'zing keldingmi? Menga nima qildi? Sal shundan ketib qoldim. Men uyimga ketishim kerak. Meni eshit. Senga bir maslahat beraman. O'zingni kasalga solayotganing ma'qulroq. Farhodga tuzalganini bilsa, yana sovuqxonaga tiqadi. Baribir o'tib ketolmaysan. Ham bu yer shahardan ancha uzoqroqda. Iltimos, his-tuyg'ularingga berilma. Aqling ishlat. Mayli. Farhod kanshatlar ko'masin ham vaqt soati bilan hammasi iziga tushib ketadi. Ozgina sabr qil. O'zingiz o'g'irlab kelib, yana meni yupatib nasihat qilyapsizmi? O'zing aytganingdek, sinimni sani o'rningni qo'yib ko'rdim. Shu xolos. Bu yetarli emas. Sizni Farhodning izidan yurishga nima majbur qiladi shunchalik? Qanaqa nozik joyingiz borki, bu darajada Farhoddan qo'rqasiz? Jim. Iltimos, aytganim qil. Iltimos, hammasi yaxshi bo'ladi.
Ha, nima gap? O'ziga keldimi? Yo'q hali. Yonidan bir qadam ham siljima, tushundingmi? Siz kelinga tushuntirdingizmi? Ha, tushunadi. Tushunmay qayoqqa ham borardi. Ha, keyin karta raqamingga pul tashab qo'ydim. Siningni shartnomasini to'lab qo'y. Ha, yaxshi ham eslatdingiz. Shartnomaga pul to'lash kerak edi. Ertaga oxirgi muddatimidi? Ha, shunaqa edi. Farhod aka, men sizdan minnatdorman. Rahmat sizga kattakon. Ha, anu qamoqdagi otangga ham bozor o'char qilib kirgizib yubordim. Rahmat kattakon. Sog' bo'l. Men endi qisman tushungandayman. Bunaqa minnatli oshna nima keragi bor sizga? Sen bilan bu masala bo'yicha gaplashmoqchi emasman. Haqiqat shunaqa achchiq bo'ladi. Agarda jim bo'lmasang, men o'zim sovxonaga olib chiqishman. Hali meni aldashni boshladingmi, Baxti? Ukajon, avvalambor tabriklayman seni. Necha yil deganda oxiri maqsadlaringga yetishibsan. Eson-omon kelinim bilan farzandlaringni bag'ringga bosib olinglar. Rahmat opa. To'g'risini aytsam, sizdan bunaqa gaplarni kutmagandim. Nega? Sen ukamsan-u? Sen xursand bo'lsang, men ham xursand bo'laman. Bilasizmi? Endi o'rtamizda o'tgan mojarolar sababli mendan xafas deb yurardim. U masalami? Nima desam ekan, ukam? Mayli, bo'lar ish bo'ldi. Biz pochchang bilan kelishib, mashinani sotishga qaror qildik. Boriga shukr. Men bo'lsam, to'yni qanday o'tkazasizlar deb siqilib yurgandim. Yechim topsizlar-yu. Baribir mashinalarni necha oydan beri hech kim minmayotganda. Qachon uylarga borsam, darvozaxonada chang bosib yotardi. Bir sizga aytmoqchi bo'ldim. Mashinani sotinglar deb. Qo'yningizga olasiz deb o'yladim-da. Mayli, buni qo'y, keyin boshqa mavzuda gaplashaylik. Farzandinglar o'g'ilmikan, qizmikan? Yo'q. Hali aniqini bilmayman. 1-2 haftalik bo'ldi. Shuning uchun hozir bilmayman. Mayli, mayli. Qizmi, o'g'ilmi, umri bilan bergan bo'lsin. Rahmat opa. Kelin qachon kelaman degandi? Kelganimga ham yarim soatdan oshdi. Oyisinikiga ketgandi. Xursandchiligini oyisi bilan baham ko'rayotgan bo'lsa kerak. Mayli. Yana ozgina kutaychi, kelmasa ketaveraman. Hozir qo'ng'iroq qilib bilaymi? Voy, shunaqa qil. Allo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Sog'inib qoldingizmi birpasda? O'zi yaqinda ketdim-ku. Nima bo'ldi? Qachon uyga kelmoqchisan? Opam seni kutib turgandilar. Yo'q-e, oyim bilan bozorga chiqqandik, narsalar olishga. Hali uyga borib narsalarimni olib keyin boraman. Tushundim. Demak, hali yo'lga chiqmaysan shekilli, ha? Yo'q, haliroq boraman. Xo'p. Mayli. Uyingdagilarga salom deb qo'y. Xo'p. Kechroq kelarkan, opa. Mayli. Men uyga kech qolmay, yana keyin ko'rishamiz. Xo'p, mayli opa. Salom deb qo'ying hammaga. Mayli. Yuring, kuzatib qo'yaman. Sizni talonchi bezoriligingizni bilardim.
Lekin bu darajaga borasiz deb o'ylamagandim. Vahima qiladigan joyi yo'q. Sen ko'chada ekansan, ishingni bekitib nima qildin? Eng qimmatbaho insonim ko'chada bo'lsa, Shu kunlarda ja romantik bo'lib ketmayapsizmi? Buni xotin boshligini ko'rsatib bersam, keyin yo'l ochiladi. Jinoyat qidiruv bo'limidan inspektor Alimova bo'laman. Kim kelasizku? Rozmetov Farhodning uyimi bu. Men ichkariga kirmay qaytib ketsam kerak deb o'ylagandim. Tergov qilgani kelgan bo'lsa keldi deb o'ylayman. Ammo sizning xotiningiz bor ekan, shu tomonlarni o'ylab ko'rmadingizmi? Men allaqachon qaror qabul qilib bo'lganman. Zubayda ismli qizning yaqinlari aynan sizdan gumon qilishyapti. Farhodjon, Dalilingiz bormi? Bu hali boshlanishi. Hali men seni borgan tikonlaringni ochib tashlayman. Kim menga nimaiki yomonlik qilsa, albatta javobini qaytaraman. Indamay qo'l siltab ketsam, bular baribir meni tinch qo'yishmas ekan. Biz aynan mana shu uyda yashaymiz. Siz meni qanaqa ayol deb o'ylayapsiz? Hali ham hushi kelgani yo'q. Yuragi urib turibdimi ish qilib?